Azra gecemizi devam ettiremez. Endi qo'shib kuylash navbati bizga kelamizga. Yani bize oxirida aytganimiz ham yaxshi. Bize qo'shib aytgandan keyin bitta odam qolmaydi. Hamma o'zini ishini qilgani yaxshi, to'g'rimi? Endi hozir bir chiroyli taklif bo'ldi. Nargiza xonimni e'lon qiladilar. Kelayotgan yoshga baxt tilaymiz. Bugun san'atni bir ajoyib ixlosmandlarini xonadonida to'y bo'lyapti. Shu uchun ham bugun san'atkorlarimiz bizlar. San'atkor bor joyda albatta yaxshilik bo'ladi. Buni to'g'ri ma'noda aytayapmanki, ilohim yaxshilik bularni xonadonini tark etmasin. To'g'ri aytasiz, azizlar, hozir bir surpriz qilmoqchimiz, buni kimdir kutgan, kimdir kutmagan. Ko'z o'ngilarda hozir guldiroz qarsaklar ostida taxtiravonimizda o'tirgan Dilnoza Akbarova hamda Jasurbek Jabborovni guldiroz qarsaklar ostida mana shu davramizga chorlab qolamiz. Ulardan bir chiroyli duet qo'shiqlarini tinglaymiz. Marhamat, olqishlaringiz bilan. Marhamat, kela boshamizni davriga sholayiz. Chiroyli bir qo'shiq albatta Jasurbek bilan birgalikda kuylashadi. Bugun marhamat, qarsaklar ishlasizlar, qarsaklar. Marhamat. Keling, ularni tabriklaymiz, baxtli bo'lsin. Bugun kelin boshi o'zining to'yida shu esa bo'ladi, to'g'rimi? Chiroyli qarsakni olqishlab qo'yamiz. Azizim, atirgullar ochdi chiroy. Marhamat. Kelinga mikrofon olib beringlar. Mikrofon tutamiz. Qarsa bo'lar. Baxtli bo'lasan. Gullar ochdi chiroy, gullar ochdi chiroy. Qara, ko'shko billur saroy. Yuzlar chatoy, yuzlar chatoy. Azizim sen mening azizim. Yuzlar chatoy, yuzlar chatoy. Azizim sen mening azizim. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy. Qara, ko'shko billur saroy. Yuzlar ichlatan hoy, yuzlar ichlatan hoy. Azizim sen mening azizim. Yuzlar ichlatan hoy, yuzlar ichlatan hoy. Azizim sen mening azizim. Olqishlab turamiz. Layli yuzi menga bekor. Ayşe sözü menga bekor. Shir so'zi menga bekor. Qo'zi menga bekor. Yuzlar chiratan hoy. Yuzlar chiratan hoy. Azizim sen mening azizim. Yuzlar chiratan hoy. Yuzlar chiratan hoy. Azizim sen mening azizim. Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy. Qara, ko'shko billur saroy. Yuzlar chiratan hoy, yuzlar chiratan hoy. Azizim sen mening azizim. Yuzlar chiratan hoy, yuzlar chiratan hoy. Azizim sen mening azizim. Yashasana kulma qara. Ko'zim senga ko'zgu menga qara.
Bir sazına külme, külme kara. Gözüm seni göz görmeyin ya kara. Karıştılar içine seni yeganım. Karıştılar içine seni yeganım. Araya işlem sen benim. Benim karıştım. Çaldılar içine seni yeganım. Şahzadılar içine seni yeganım. Şahzadan sen benim. Benim şahzadan. Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xushevning Dünya Uzbeklari tili loyihasining navbatdagi soni efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 22 oktyabr 2018 yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda dushanba tongi otdi. Ertalab soat 8dan 6-7 daqiqa o'tdi. Biz yashab turgan Amerika Qo'shma Shtatlari va Kanada davlatida esa yakshanba oqshomi cho'kdi. Hozir Torontoda yarim tun. Bugungi dasturimizda har qalay kecha mamlakatimizda o'zbek tili davlat tili bo'lganligining o'zbek tili davlat tili bo'lganligi haqidagi qonun qabul qilingan kun edi. Bizning kuzatishlarimizcha bu kun yetarli darajada davlat va hukumat tomonidan e'tirof etilmadi. Shuning uchun ham O'zbekistonda o'zbek tili hanuz davlat tili darajasiga chiqqani yo'q. Bu munosabat bilan Dunyo O'zbeklari nashrida biz bir talay maqolalar e'lon qildik. Bu haqda o'z so'zimizni ham albatta aytishimiz kerak. Biz jurnalist Baxtiyor Shohnazarovning bir maqolasini e'lon qildik Dunyo O'zbeklarida. Baxtiyor nima uchun O'zbekistonda davlat tili o'zbek tili ekanligi haqidagi qonun qabul qilinganiga qaramay uzoq yillardan buyon davlat tili darajasiga ko'tarila olmaganligini o'zi guvoh bo'lgan voqea va hodisalar tahlilidan kelib chiqib baholaydi, o'z munosabatini bildiradi. Dunyo O'zbeklarda siz Baxtiyor Shohnazarovning bu haqdagi maqolasini o'qib o'zingiz ham xulosa va fikrga ega bo'lishingiz mumkin. Men esa o'z nomimdan shuni aytmoqchimanki, O'zbekiston prezidenti Islom Karimov bolaligidan ruslar orasida katta bo'lgani uchun, rus maktabida o'qigani uchun o'zbeklardan ko'ra ko'proq ruslar uni o'ziga maftun etgani uchun, uni rus tili ko'proq qiziqtirgani uchun ham O'zbekistonda 27 yil davomida o'zbek tili davlat tili deb e'lon qilingan bo'lsa-da, lekin bu yetarli natijalar bermay keldi. O'zingiz tasavvur qiling. O'zingiz tasavvur qiling. Davlat rahbari uyida xotini bilan, qizlari bilan, bog'bonlari, shifokorlari, umuman qo'riqchilar bilan faqat rus tilida gaplashsa. Uyidan chiqqanda eskort, ya'ni kortej, xavfsizlik xizmati o'zining prezident xavfsizlik xizmati rahbarlari bilan rus tilida salomlashsa, mashinaga o'tirganda rus tilida axborotlar oqimi uni ta'qib etsa, uyga kelganda ham, ishxonaga kelganda ham
Krainov Georgiy Alekseyevich uni rus tilida salomlashib kutib olsa va stol ustida ertalab davlat rahbariga tayyorlanadigan axborotlar O'zbekistonning qayerida nima sodir bo'lganligi haqida davlat rahbariga ertalab uning stoliga qo'yiladigan barcha ma'lumotlar rus tilida yozilgan bo'lsa, u rus tilida fikr qilsa, o'ylasa va rus tilida o'z munosabatini, muomalasini olib borsa, qanday qilib o'zbek tili qonun minta chiqqani bilan davlat tili darajasiga ko'tarilishi mumkin? Shuning uchun ham biz O'zbekistonda o'zbek tili taqdirini xavotirlik bilan kuzatib boryapmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p bu haqda maqolalar va fotosuratlar e'lon qilindi. Ana shulardan biri mening e'tiborimni tortdi. Bu taniqli o'zbek jurnalisti Karim Bahriyevning til haqidagi qonun qabul qilingan kun bilan millatdoshlarimni, vatandoshlarimni qutlayman degan bir og'iz gapi. Lekin u juda donishmand yigit, bir og'iz mana shu tabrikni bir surat bilan e'lon qilgan. U suratda ko'm-ko'k zilol ko'lda cho'kayotgan odamning mana shunday qo'li chiqib turgan xolos. Bu juda katta ramziy ma'no ya ega. Demak, o'zbek tilini qutqarmasak, u cho'kib ketadi degan bir ma'noni beradi. Biz ham dunyo o'zbeklarida Karim Bahriyevning ana shu bir og'iz tabrigini va o'sha suratni e'lon qildik. Gohida so'zlar kerak emas, gohida suratlar ham sizga juda ko'p adolatsizliklar va fojialar haqida hikoya qilishi mumkin. Karim Bahriyev ana shunday aqlli va donishmand yigit. U hech gap aytmadi. Hammalaringizni til qabul qilingan qonun, til haqidagi qonun qabul qilingan kun bilan tabriklayman aziz millatdoshlar, dedi xolos. Va bu tabrigiga o'sha suratni ilova qildi. Suratda esa moviy ko'm-ko'k zilol suvda cho'kib borayotgan odamning bitta qo'li chiqib turibdi xolos. Agar o'shani ham ushlab qolmasak, demak u cho'kib ketadi. O'zbek tili fojiasi mana shu qadar hammamizni tashvishlantirishi kerak. Baxtiyor Shohnazarovning bizda e'lon qilingan maqolasi ham, Xurshid Davronning bir tahliliy maqolasi ham, O'zbekiston televideniyasidagi bir ko'rsatuv haqidagi fikr va munozaralari, munosabatlari ham hammasi mana shu qonun haqida. O'zbekistonda til davlat tili bo'lganligi haqidagi muborak qonun qabul qilinganiga bir necha 10 yillar bo'lsa-da, lekin O'zbekiston hanuz davlat tiliga to'la qonli darajada o'tolmadi. Lekin mening ko'nglimga umid uchqunlarini soladigan narsa shuki, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'zbek tiliga juda katta ehtirom bilan yondashadi. U umuman o'z hayoti davomida, faoliyatida, ertalab uydan chiqqanda ham, ishga kelganda ham, kabinetida ham, boshqa joylarda ham va uyiga borganda ham faqat o'zbek tilida, o'zbek tilida gaplashganda ham sof o'zbek tilida gaplashadigan davlat rahbari. Ana shu narsa mening ko'nglimga yupanch beradi. O'ylaymanki, O'zbekiston mana endi nihoyat o'zbek tilini haqiqiy davlat tili darajasiga yangi prezident bilan birga olib chiqadi, deb bu mavzuni yakunlaymiz. Bugun sizga aytmoqchi bo'lgan yana boshqa bir mavzu, bizning muxlislarimizdan biri, biz juda ko'p izohlar, savollar kelyapti bizga, yana bizni o'sha savollarga ayniqsa YouTube'dagi Ismat Xushov sahifasidagi e'lon qilingan videolar ostiga qolingan teledasturlar, mana shu teledasturlarimiz ostiga yozilgan juda ko'p savollarning ichida
demak dunyo voqealarini bir paytlar boshlardi. Umuman mening bu dasturim siyosiy dastur emas. Mana keyingi paytda biz musiqa bilan boshlaymiz. Bu bir musiqaviy dam olish dasturiga o'xshagan bir narsa qilishga harakat qilaman. Chunki odamlar siyosatdan bezgan. Odamlarga faqat siyosiy voqealarni aytib bersangiz, kimdir buni hazm qiladi, kimdir hazm qila olmaydi. Chunki bugun dasturxoningiz to'kin bo'lmagan, oyliklaringiz yetarli bo'lmagan. Ko'chaga shunday chiqib kelsangiz ham kamida 5 yo 10 ming so'm yoningizda bo'lmasa, ostona xatlanmay turgan bir paytda odamlarga u yoki bu masalada gapdonlik qilish, aql o'rgatish yoqmaydi. Odam qachon birovni eshitishi mumkin? Dasturxoni to'kin bo'lsa, cho'ntagida yetarli puli bo'lsa, uning kayfiyati va ruhiyati yaxshi bo'ladi. Uning farzandlari o'z istagan ovqatlarini yoki o'yinchoqlarini yoki kitoblarini sotib ololsalar, ota-onalar ularning shodon chehrasiga boqib, bu hayotidan bir oz rozilik va xotirjamlik kasb etishi mumkin. Agar farzandlaring ota uni ober, buni ober desa-yu, lekin siz ober olmasangiz, hech bo'lmasa dasturxonini yetarli ovqat va oziqlar, oziq-ovqatlar bilan to'ldira olmasangiz, bunday paytda sizga hech narsa yoqmaydi. Ana shularni hisobga olib, biz musiqaviy dam olish dasturi qilamiz. Bu yerda bir ozgina siyosat, ko'proq she'riyat, ko'proq kuy va qo'shiqlar odamlarni bir oz bo'lsa-da dam oldirishga, ularni hayotning yurakni siquvchi turli tashvishlaridan bir oz bo'lsa-da xoli qilib o'zimiz bilan muloqotga chorlash, bu dunyoda og'ir kunlar o'tib ketishini erta bir kun albatta yaxshi va yorug' munavvar kunlar ham kelishini aytish va ularga buni ishontirishdan iborat. Shuning uchun ham biz keyingi paytlarda unutilib ketgan betakror o'zbek hofizlarining, san'atkorlarining dilbar kuy va qo'shiqlarini qo'yib beramiz. She'rlar o'qiymiz. Dam olish sayfasi bo'lsin bu. Butun dunyo ro'zg'oridan, dunyo siyosatidan, ro'zg'or tashvishlaridan, O'zbekistondagi adolatsizliklardan toliqqan va zada bo'lgan qalb, ko'ngil bizni eshitib, bizni tinglab, bir oz bu dunyo tashvishlarini unutib, bir oz sokinlikka, o'ychanlikka, tinchlik va xotirjamlikka cho'ksa deb orzu qildik. Shuning uchun ham biz dasturimizni turli xil voqea va hodisalarni ko'proq sizni o'ylantiradigan, qalbingizga umid baxsh etadigan voqealarni aytishga harakat qilamiz. Lekin ming afsuski, O'zbekistondan kelayotgan voqea va hodisalarning aksariyati fojialar, o'zini o'zi osishlar, o'zini o'zi otishlar, haqorat va sotishlar, xiyonatlar, korrupsiya, poraxo'rlik, ko'rolmaslik, bir-birining poyini qirqish, bir-birini ig'vo qilish, bir-birini sotish va bir-birini mahv etish, ya'ni yo'qotish kabi odamning yuragini junjiktib yuboradigan voqea va hodisalar va fojialardan iborat. Bizga kelayotgan shikoyat xatlarining aksariyati O'zbekistonda hanuz adolatsizliklar hukmronligidan, hanuz sud, tergov, militsiya va prokuratura sohasidagi nohaqliklar, hanuz o'zimxon ko'lankam maydon deb o'ylaydi bu soha vakillari. Ana shular haqida juda ko'p xat olaman, juda ko'p shikoyatlar olamiz. Bularni o'qiganda yuragimiz siqiladi. O'zbekistonda borayotgan islohotlarni nihoyatda qiyinchilik bilan borayotganiga ishonch hosil qilamiz va ijtimoiy tarmoqlarda, O'zbekistonda matbuotda, televideniyada yangrayotgan
turli xil qarama qarshiliklardan iborat bo'lgan voqea hodisalarini eshitib O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev boshqa gapni gapiryapti-yu, hukumat yoki mulozimlar boshqa ish bilan mashg'uldek tuyuladi go'yo. Har qalay matbuotning so'zi, ko'zi, yuzi sezilmayapti. Bizni ana shu narsa juda qattiq tashvishga soladi. Kanadadan, Toronto shahridan sof o'zbek tilida olib borilayotgan bizning dasturimizni muxlislari ko'pligi. Biz mana kechadan avval kuni bir oqshom chiqolmay qoldik. Bir o'tirishda edik, kech keldik. Bu dunyoda biroz dam olish, do'stu yoronlar bilan, vatandoshlar bilan didorlashish ham kerak-ku axir. Ana shunday bir paytda ertalab uyqudan tursak, ijtimoiy tarmoqlardagi pochtalardagi butun bizning manzillarimizga nima bo'ldi, Ismat aka, tinchmisiz degan o'nlab so'roqnomalarni o'qib men ham quvonaman. Bizni borligimiz, bizning bir nafar ko'rinmay qolganimiz odamlarni tashvishga solganidan. Lekin ayni paytda agar bizga o'xshab haq gapni, haq tuyg'ularni olib chiqadigan dasturlar ko'p bo'lganda odamlar bu qadar sarosimaga tushib qolmasdi. Ismat Xushovning bir oqshom ko'rinmay qolganidan. Ana shu narsalar bizni o'ylantiradi. O'zbekistondagi matbuot birorta gazeta chiqmay qolsa, ularni ham mana shunday so'roqlab turadigan muxlislari bormikan deb men ba'zan o'ylab ketaman. O'nlab gazetalar chiqmasa ham biroq so'ramaydi ularni. O'zbekistondagi gazetalarni chiqdi nima-yu chiqmadi nima? Hammasi bir xil davlat va hukumat siyosatini tarannum etadi xolos. Biz davlat va hukumat siyosatini tarannum etilishiga qarshi emasmiz, lekin har bir matbuot o'z davlati va hukumati siyosatini tarannum etish barobarida xalqning yuragida cho'kib yotgan muammo va orzu umidlarini ham bab baravar madh etishi matbuot sahifalariga olib chiqishi kerak. Biz ana shu narsani ko'rmayapmiz. Madh etish bor davlat va hukumat siyosatini, lekin davlat va hukumat siyosatidan norizo ko'ngillar dil so'zlarini matbuot sahifasiga olib chiqish yo'q. Ana shu narsa bizni o'ylantiradi va jiddiy tashvishga soladi. Endi aziz do'stlar, dasturimizni davom ettiramiz. Biz keyingi dasturimizda, so'nggi dasturimizda o'zini osgan fermer haqida, Surxondaryoning Denov tumanida hokim haqoratidan, tanbehidan, demak adolatsiz tanbehidan, adolatsiz haqoratidan zada bo'lgan fermer uyiga borib, bola chaqalari bilan yaxshilab gaplashib, endi bor yotinglar deb, o'zi esa qo'liga arqon olib, o'zini o'zi osgani haqidagi dahshatli bir voqeani hikoya qilib berdik. Bu dasturimiz bir kechada 867 kishi tomonidan ko'rilibdi. Mingga yaqin kishi bir oqshomda 8-6 soatning ichida mingga yaqin kishi bu dasturimizni ko'rgan. Demak, bu nafaqat o'zini osgani haqida. U yerda biz bir guruh SMB mulozimlarining ustidan prokuror so'rovnomasini ham e'lon qilgan edik. Biz bu masalaga hali qaytamiz. Xullas, ana shu fermer o'zini osgani haqida bizning azaliy muxlisimiz Ohangarondan Abu Bakr Xudoyqulovning fikrlarini o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum Ismatjon. Efirda uchrashib turganimdan xursandman. Siz katta o'zgarishlar to'g'risida ko'p gapirasiz. Agar katta o'zgarishlar hamma pog'onada, hamma sohada bo'lganida fermerlar o'zini osmasdi.
Karimov davridan meros bo'lib qolgan ma'muriy buyruqbozlik boshqaruvi shu holatda davom etyapti. Qancha fermer o'zini osdi. Bironta hokim doведение до самоубийства moddasi bilan qamaldimi shu vaqtgacha? Bir surishtirib ko'ring. Yo'q. Birontasi qamalmagan. Prokuror chaqirib popisa qilib, uchtur so'mini olib, jinoyat tarkibi yo'q deb dela yopiladi. Toshkent viloyatida birorta fermer o'zini osmaydi, sababi boshqaruv farq qiladi. Ko'p yildan beri Kanadada yashayapsiz. Bo'sh vaqtingizda dalaga chiqib fermerlar bilan gaplashing. Ishni qanday qilib olib borishini bizga hikoya qilib bering. Men Amerikada bo'lganimda rus tilini biladigan fermer bilan gaplashganman. Ular hokim kimligini, nimaligini bilmaydi. Planni bajarmasa, oladigan foydasidan quruq qoladi, xolos. Kuyib pishib o'zining ishini o'zi qilaveradi. Uning bilan hech kimning ishi yo'q. Ismatjon, qishloq xo'jaligida boshqaruv tizimini o'zgartirmasa, fermerlar o'zini osaveradi. Mana sizga Abubakir Xudoyqulovning juda odamni o'ylantirib qo'yadigan fikrlari, bizning eshittirishimizga bo'lgan munosabati. Toshkent viloyatida fermerlar o'zini osmasligi bu juda katta gap. Toshkent viloyatidan demak bu borada tajribalarini o'rganishimiz kerak. Lekin nima bo'lganda ham Abubakir Xudoyqulovning so'zlarida jon bor. Kanada va Amerikada hech qachon fermerlar davlat tomonidan tazyiq bo'ldi deb o'zini o'zi osmaydi. Bu yerda bu kishi aytganiday hosili yaxshi bo'lmasa o'zi kuyadi, o'zi zarar qiladi. Mana shunday holatni yaratishimiz kerak. O'zbekiston fermerlariga ham erkinlik berilishi, ular o'zlari imkoni yetadigan, aqli yetadigan hosillarni pishirishi yoki yetishtirishi kerak. Kimdir paxta ekadi, kimdir bug'doy, kimdir meva sabzavot bilan shug'ullan, kimdir bog'bonchilik qilishi mumkin, kimdir ovchilik qilib daromad qilishi mumkin. Ana shunday kunlar kelishini orzu qilamiz, lekin juda ko'p muammolar hanuz bizning qalbimizda yorishib kelayotgan, nurlanib kelayotgan mana bu yangiliklarni xiralashtiradi ko'nglimizga qandaydir bir noxush holatlarni soladi. Ana esa o'sha fermerning o'zini o'zi osganini men mana necha kunki hech o'zimga kela olmayman, hech o'zimga kela olmayman. Demak, dasturimiz davom etadi. Bu yerda yana bir bizni YouTube'dagi muxlislarimizdan biri bizni sal tanqid qilganki, siz YouTube'dagi Ismatxo'shov sahifasida, telekanalida e'lon qilinayotgan mana bu Ismatxo'shov bilan yuzma-yuz nomli teledasturlar ostiga yozilgan izohlarni har kuni o'qib boramiz deydiz, yana esizdan chiqardiz. To'g'ri, esimdan chiqqani yo'q, lekin bizning programmamiz, bizning dasturlarimiz juda siqiq, vaqtni men juda kam ishlatishga harakat qilaman. Bir soat emas, yarim soat olib borishga harakat qilaman. Shuning uchun juda ko'p mavzularni biz ayta olmaymiz, juda ko'p savollarga javob bera olmaymiz. O'sha kuni mening nazarimda eng muhim bo'lgan mavzuni aytib, uni muhokama qilib vaqt o'tib ketganini sezmay qolamiz. Shuning uchun men bu e'tiroz bildirgan muxlislarimni to'g'ri tushunaman va hozir mana shu dasturimizdan keyin men taxlab qo'ydim. Oktyabr oyidagi 22-oktyabrgacha bo'lgan barcha tele dasturlarimga kelgan izohlarni mana hammasini taxlab qo'ydim. Biz hozir mana bu dasturdan keyin uxlamaymiz. Hozir soat 11:30 bo'ldi Torontoda. 12:30 tun. Butun Kanada va Amerika qit'asi shirin uyquga cho'kdi. Odamlar orom olishmoqda. Ertangi kunni kutib olish uchun tunni orom olib o'tkazmoq darkor. Ertangi kunga yangi kuch g'ayrat bilan bormoq uchun bu oqshom ertachiroq yotmoq kerak. Orom olib uxlamoq kerak. Lekin biz hozir mana 11:30 bo'ldi. 15-20 minutda bu dasturni tugatib, yana yarim soat
yangi bir maxsus dastur bilan chiqib, o'sha bir oylik YouTube telekanalida Ismat Xushovning YouTube'dagi telekanaliga kelgan barcha savollarga biz charchadik, toliqdik, lekin bundan qat'iy nazar sizning savollaringizga javob berib, keyin tinch va sokin uxlasak yarashar ehtimol. Endi o'sha ana o'sha teledasturlarini tagidagi izohlarning birida bir muxlisimiz yozibdi. Muxlisamiz shekilli. Ismat aka, bir paytlar dunyoda bo'layotgan voqea va hodisalarni 5-10 minut gapirib, keyin O'zbekistonga o'tardingiz. Nega shuni to'xtatib qo'ydingiz deb. Biz buni ham vaqt bevaq albatta qilib boryapmiz. Bugun ana shuni hisobga olib, dunyoda sodir bo'lgan eng dahshatli, bizni qalbimizni junjiktirib yuborgan muhim bir voqea sodir bo'ldi. Istanbulda, Turkiyada, Saudiya Arabistonining Istanbuldagi konsulligida juda dahshatli, umuman elchixona va konsulliklar tarixida bo'lmagan dahshatli, qonli fojia sodir bo'ldi. 2-oktyabr kuni bu konsullikka Saudiya Arabistonidagi o'zi o'sha payt o'sha davlatda yashab, keyin so'z erkinligi borasida o'z fikrlarini hukumatga yoqtirmagani uchun, hukumat yoqtirmagani uchun Saudiya Arabistonini tark etib Amerika Qo'shma Shtatlaridan siyosiy boshpana olgan jurnalist, Washington Post gazetasi uchun maqolalar yozib yurgan jurnalist Jamol Qoshiqchi Saudiya Arabistoni konsulligiga borib, qandaydir bir hujjatni olaman deb borganida, avval u borganda siz keyin keling, sizga hujjatni beramiz deyishgan, keyin borganida esa uni Saudiya Arabistonida maxsus samolyotda uchib kelgan 15 nafar oliy martabali xavfsizlik xizmati xodimlari kutib olishadi. Uni katalogga yotqizib, qo'llarini avval kesishadi, barmoqlarini, boshqa joylarini kesib, oxiri kallasini tanidan judo qilib, o'limga mahkum etishadi. Konsullikda, bu dunyo tarixida, dunyo diplomatik korpuslar faoliyati tarixida sodir bo'lmagan dahshatli, yovvoyi bir hol bu o'rta asrlar ibtidoiy jamoat tuzumida ham bunaqa voqealar bo'lmagan. Albatta, bu Saudiya Arabistoni qirolligi, podshohligi, shahzodalari tomonidan haligi sanksiya berilmagan bo'lsa, bunday ishni temboli konsullik binosida, bir davlatning, boshqa bir davlatning territoriyasida, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi qudratli bir davlatning grajdani, vatandoshini, ya'ni Washington Postday dunyoning eng nufuzli gazetasi ijodiy xodimini vahshiylarcha o'ldirish, bu qonundan qo'rqmaslik, bu faqatgina Saudiya Arabistoni vali ne'mati, podshosini irodasi bilangina mana shunday jinoyatga qo'l urishi mumkin. Lekin Saudiya podshosi Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti bilan bo'lgan muloqot chog'ida meni xabarim yo'q deb turibdi. Mana ko'ryapsizmi? Podsho butun Saudiya Arabistoni unga ta'zim qiladi. Pullari milliardlab neft hisobidan boyigan davlat. Pulning qudrati shu qadar kuchliki, o'z podshohligini tanqid qilib keluvchi jurnalistlar o'ldirishga buyruq bergan. Biz buni isbot qila olmaymiz. U tan olmayapti. 15 ta o'sha kuni uchib kelib, o'sha kuni yana uchib ketgan odamlardan o'zi bittasi avtomobil halokatida halok bo'ldi, qolganlari ham 18 tasi hibsga olindi. Ular ham sekin-asta hibsxonalarda yo'q qilinadi va alal oqibat buning asosiy aybdori aniqlanmay qoladi degan xavotirdaman. Lekin nima bo'lganda ham oliy rahbariyatning topshirig'i bo'lmasa,
hech qachon konsullikka o'sha davlat xavfsizlik kuchlari kirib kelolmaydi, o'sha Saudiya tomonidan kelgan maxsus samolyotda va o'likni kislotalarga qo'yib, tanalarini yo'q qilib, bo'laklarga bo'lib, ularni mashinalari ham tekshirilmaydi, kirgan chiqqan mashinalar. Qoida shunaqa. Aeroportga ham borishadi, hech kim tekshirmaydi va qo'lidagi yuklari bilan bemalol samolyotga o'tirib ketirishadi. Ular daxlsizlik vakolatiga ega. Ehtimol diplomatiyada bu narsa kerakdir, lekin har qalay nima bo'lganda ham dunyoning bugun butun hamma butun yer yuzidagi ommaviy axborot vositalarining dunyo davlatlari va mamlakatlari rahbarlarining yer yuzidagi barcha afkor ommaning tilida hozir mana shu voqea nomer bir darajali voqea bo'lib turibdi. Bu haqda biz dunyo o'zbeklarida Baxtiyor Shohnazarovning ikkita maqolasini va Ozodlik radiosining kattakon bir tahliliy maqolasini e'lon qilamiz, uni dunyo o'zbeklaridan bemalol o'qib olishingiz mumkin. Demak, aziz do'stlar, biz o'tgan dasturlarimizda demak, Xo'jaqulov Qahramon Xursanovich Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi bo'limida tezkor vakil bo'lib ishlagan va SMB MXX xodimlarini Afg'onistondagi o'sha Amudaryo ko'prigi orqali narkotrafikka aloqador bo'lgan mulozimlarini, ular orasida SSSR KGBsiga aloqador bo'lgan, hali Eduard Shevardnadze davrida konsullik va elchixonalarda ishlagan pod prikritiyim deydi. O'sha elchi konsul bo'ladi, lekin asli SSSR KGBsini xodimlarini va O'zbekiston KGBsi Rustam Inoyatov xodimlarini jinoiy faoliyatini aniqlagan va alal oqibat ular emas, balki bu odamni o'zi 10 yil qamalgan va Mirziyoyev davriga kelib endi ozodlikka chiqib o'z muborak nomini poklab, oqlab qolish ilinjida bir katta bir xat yozdi bizga, dunyo o'zbeklariga. Biz bu xatni Davlat xavfsizlik xizmati raisi Ixtiyor Abdullayev nomiga e'lon qildik. Biz bugun 3-chi ana shu xatning davomini o'qib eshittiramiz. Men o'z ishimni davom ettirib, bir qancha vaqt Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i buyrug'iga asosan Sho'rchi tuman ichki ishlar bo'limida sodir etilgan jinoyatlarni ochish ko'rsatkich foizlari pasayib ketganligi sabab meni ichki ishlar bo'limi boshlig'i birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlashdi. Bu yerda ham qisqa vaqt ichida jinoyatlar ochilishi foizi ko'tarilib, fuqarolardan ancha ishonch paydo bo'ldi xodimlarga nisbatan. Jumladan shaxsan o'zim mengacha 5 yil oldin sodir etilgan o'g'irlik jinoyati ichki ishlar vaziri Almatovni nazoratda turgan va ochilmagan Sho'rchi stansiyasida yashovchi fuqaro Mamatqulov Ashurbobo uyidan 59 ming rubl pulni o'g'irlashgan. Bu pullar Ashurbobo umr bo'yi yiqqan oilaviy jamg'armasi bo'lgan. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida o'g'irlik sodir etgan shu hududda istiqomat qiluvchi Sattor Fayzullo va uning sheriklarini hibsga oldim va dalilli ashyolar topdim. Oradan vaqtlar o'tgach viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Sharipov meni jinoyatlarni uzluksiz ravishda ketma-ket ochishdagi yutuqlarimni inobatga olib, yana viloyat ichki ishlar bu boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi boshlig'i o'rinbosari lavozimiga roziligimni ola boshladi. Rad qilishimga qaramay buyruq chiqarib meni shu lavozimga tayinladi. Meni shaxsiy tarkib bilan tanishtirib, ishni zudlik bilan boshlashimni talab qildi. Ish jarayonida men viloyat bo'yicha hamma eski aloqalarimni tiklay boshladim. Viloyat bo'yicha jinoyatlarni ochilishini nazoratga olib, xodimlar bilan kelishilgan holda ishni to'g'ri yo'lga qo'yib, yana uyushgan jinoyatchilar guruhini birin-ketin
qo'lga ola boshladim. Olib borilayotgan tezkor ishlar natijasida anchadan yanada ko'p ma'lumotlar narkotik moddalar haqida ola boshladim. Jumladan davlat chegaralarini mutlaqo taqiqlangan hududlarida Afg'oniston davlatidan norasmiy kontrabanda yo'li bilan olib o'tilgan ko'p miqdordagi narkotiklar yashirib qo'yilgan joylari taqiqlangan chegara hududi oldida ekanligi aniqlandi. Bundan tashqari Termiz shahrida istiqomat qiluvchi Papin Ev degan V degan shaxs daryo porti ichida shkiper bo'lib ishlab, doimiy ravishda darcha orqali Afg'onistonga yuk olib borib qaytishda Amudaryo orqali 20 litrlik flagalarni narkotik moddalar bilan to'ldirib, kontrabanda yo'li bilan O'zbekiston hududiga tinimsiz uzoq yillardan buyon olib o'tib yurgan. Papin V ning sodir etgan jinoyatlari haqida tezkor ma'lumotlar olgach, uni doimiy operativ kuzatuv ostiga olishim bilan yana xavfsizlik xizmati tergov boshlig'i Kaminov meni chaqirib dedi. Ortiqcha harakatlarni qilma. O'zingga zarar keltirasan. O'zingga ziyon qilasan. Davlat chegarasi ishlariga burnini tiqma. Deb meni ogohlantirgan MX xodimlari uchun aslida bu narkobaronlar qonunbuzarlar emas, ularga xalaqit bergan men kabi xodimlar qonunbuzar bo'lib ko'ringan. Sababi u jinoyatchilar meni ogohlantirgan xavfsizlik xizmati nazoratida va himoyasida ekan. Ish jarayonida MX xodimlari, viloyat prokuraturasi xodimlari, ichki ishlar boshqarmasidan men va polkovnik Babayev qatnashib, giyohvandlikka qarshi kurash haqidagi o'tkazilgan yig'ilishlarning birida majlis davomida qo'l ko'tarib, ishtirokchilardan savolim bor deb so'z oldim. O'rtoqlar, 64-chi buyruq asosida ichki ishlar vazirligi va xavfsizlik xodimlari o'zaro hamkorlikda tezkor ma'lumot almashtirib, birgalikda ishlash haqida ko'rsatilgan. Shunga binoan men chegara hudud ichkarisida juda ko'p miqdorda narkotik moddalar ko'mib qo'yilganligi hamda davlat chegarasini yashirincha ravishda buzib o'tib, g'ayriqonuniy ravishda Afg'oniston davlatiga o'tib, bir haftalar chamasi yurib, narkotik moddalarni bemalol olib o'tayotganlar haqida ma'lumotlar to'plab, ularni hibsga olishga harakat qildim. Lekin MXX tomonidan ta'qibga uchradim. Hamkorlikda ishlasak, xavfsizlik xizmati bilan imkoniyatlarimiz kengayib kuchayishini va bu jinoyatlarni tak tomiri bilan quritishimiz mumkin deganimda respublikadan kelgan xavfsizlik xodimi meni haqoratlay ketdi. Sen kimsan? Chegara qo'riqlaydigan qo'shinlar bor, asobiy addil bor, razvedka ishlaydi. Qolaversa, bu davlat chegarasi xavfsizlik xizmati nazorati ostida. Sen jim yur deb tahdid bilan meni majlisdan chiqarib yubordi. Oradan 2 kun o'tmay men Muzrobod tuman davlat chegarasiga yaqin Xushmon qishlog'ida yashovchi fuqaro Rahimov Jonmurodni laqabi bos davlat chegarasini g'ayriqonuniy buzib o'tib narkotik moddalarni olib chiqayotganda qo'lga oldim. Bu jinoyat meni gaplarimning isboti, yaqqol isboti edi. Bu jinoyat mening gaplarimning to'g'riligiga yaqqol isbot edi. Yana bir gal ichki ishlar boshqarmasida kabinetimda ishlab o'tirgan vaqtida boshliq Sharipov ichki telefon orqali o'z kabinetiga zudlik bilan chaqirdi. Qumqo'rg'on tumanining chekka qishlog'ida joylashgan blok postiga Toshkentdan xizmat safari bilan kelgan ichki ishlar xodimlariga va tuman ichki ishlar xodimlariga qarshi Tojikiston Respublikasidan kelgan jangarilar 27 kishidan iborat o'z o'qotar va avtomat qurollari bilan qurollangan holatda gaz 53 mikroavtobusga kelib Qo'shqo'rg'on hududi blokposti orqali Jarqo'rg'on tuman hududiga o'tmoqchi bo'lishgandi. Rad javobini olish bilan blokpost xodimlariga hujum qilib avtomatlardan o'q uzib, blokpost xodimlari o'qotar qurollari avtomatlarini tortib olib ko'zdan g'oyib bo'lganligi haqida menga ma'lumot berdilar. Shu zahotiyoq polkovnik Sharipov bilan voqea joyiga yetib bordik. Biz voqea joyiga yetib kelganimizcha qorong'u tusha boshladi. Bu voqea haqida Ichki ishlar vazirligiga zudlik bilan xabar berildi va vazir o'rinbosari polkovnik Mamadaliyev boshchiligida maxsus guruhlar samolyotlarda yetib kelishdi. Men polkovnik Sharipov navbatchi qism UAZ avtomashinasini shofyor bilan olib jangarilarni qidirishga tushdim. Qumqo'rg'on tumani chekka qishloq Adir tomonidan Jarqo'rg'on hududiga borish yashirin yo'lini topib ketayotganda qovun tarvuz ekilgan polizda o'rnatilgan chaylaga duch keldim. U yerda o'tirgan oqsoqolning ishonchiga kirib so'radim. Shu yerdan bizning sheriklarimiz gaz 53 avtobus belida qizil rangli chizig'i bor o'tib ketmadimi deb so'raganimda, ha, o'tib ketdi, ancha vaqt bo'ldi. Sizlar ham tojikistonlikmisizlar dedi. Men ha deb ularni qanday qilib topaman? Kechasi qayerga
berkinishimizdan bilmayman, adashib ketishimiz mumkin adirlikda deganimda, oqsoqol qog'ozing bormi, chizib ko'rsataman dedi. Ular mendan qovun olib pulini ham bermadi. Jarqo'rg'on tumani adirlik hududida joylashgan M ismli cho'pon atarlari yonida ko'p mashinalar to'planadi. Ular o'sha tarafga ketdi deb chizib ko'rsatdi. U yerda O'zbekiston hududidan Tojikiston hududiga adirlik va tog'lar daralar orasidan kontrabanda yo'li bilan yuk o'tkazilar ekan. Buni hech kim bu yo'lni bilmasgan. Biz bu manzilga yetib kelib, jangarilarning gaz 53 avtobus va katta yuk tashuvchi kamaz mashinalarini topdik. Aziz do'stlar, mana shu yerda biz bugungi hikoyamizni to'xtatamiz. Demak, keyingi dasturlarimizda Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining sobiq operativ xodimi Xo'jaqulov Qahramon Xursandovichning bu epopeyasini keyin o'qishda yana davom etamiz. Demak, yakun qilib gapirsak, bugungi kunimizni eslatib o'taman aziz do'stlar, bugun 22 oktyabr 2018 yil, jonajon vatanimiz O'zbekistonda dushanba kuni boshlandi. Yangi ish kuningiz muborak bo'lsin. Yaxshi dam olgan bo'lsangiz, albatta bu kun sizga muborak bo'ladi. Agar yaxshi dam ololmagan bo'lsangiz, hech qanaqangi muborak kun haqida gapirishga to'g'ri kelmaydi. Bugun demak sizga aytmoqchi bo'lgan gap so'zlar mana shulardan iborat. Men yana bir marotaba e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bizga izoh yozib, xat yozib, javob ololmaganlar xavotir olmang. Har bir yozgan jumlangiz bizning nazarimizdan chetda qolmaydi. Ularga albatta siz javob olasiz. Yana bir marta sizga hisob berib aytmoqchimanki, bizga kelayotgan xatlarning 99% O'zbekistonda sud, prokuratura va militsiya tizimidagi shikoyatlar haqida ekanligi bizni qalbimizni ajib hayrat va hasratlarga oshno etadi. Shuncha gap so'zlar bo'lyapti O'zbekiston rahbari tomonidan. Shuncha yangiliklar bo'lyapti, aytilyapti, lekin bu soha, bu tizim hech yangi o'zanga tushib olishi qiyin bo'lyapti. Sud, prokuratura, ichki ishlar tizimidagi adolatsizliklar haqida juda ko'p shikoyatlar kelyapti. Biz hozirgina dunyo o'zbeklarida yana bir prezident nomiga yozilgan oliy sud raisi va boshqa mulozimlarga, bosh prokuror va boshqa huquqni himoya qilish organlari rahbarlari nomiga yozilgan yana bir maktubni e'lon qildik. Har kuni bir nechta bunga o'xshash shikoyatlar e'lon qilinyapti. Demak, aziz do'stlar, meni tinglab turgan mening aziz vatandoshlarim, biz o'z imkonimizdan kelib chiqib O'zbekiston va dunyoda sodir bo'lgan bizning nazarimizda eng muhim voqea va hodisalar tahlilini o'z imkonimizdan kelib chiqib sizga yetkazishga harakat qilamiz. Lekin siz nima haqda bizdan eshitishni istaysiz? Biz ko'proq nima haqda? Biz ko'proq kimlar haqida? Qaysi soha va mavzular haqida va nimalar haqida sizga hikoya qilishimizni istaysiz? Ana shular haqida bizga yozib yuboring. Endi ikki og'iz men bugun Mirza Anvar akamizning savollariga javob berib bugungi dasturimizni yakunlamoqchiman. U kishi mening kechagi o'sha bir guruh muttaham esimbining muttaham mulozimlari O'zbekiston oliy harbiy sudi tomonidan uzoq yillik qamoqqa, uzoq yillik ozodlikdan mahrum etilishga hukm qilingan emas hali. Bu prokuror ularga mana shunchadan yil bering deb o'zini so'zini aytgandan keyin endi sud hukm qiladi.
16 yil so'rabdi Nodir To'raqulovga prokuror, ya'ni davlat qoralovchisi. Sud buni istasa 16 yil beradi, istasa 10 yil, bo'lmasa 6 yil berishi mumkin. Sud hal qiladi. Lekin prokuror davlat qoralovchisi bu o'z so'zini aytdi. Biz ana shular haqida fikr yuritgan edik. Bularni eshitib, bizning bu fikrimizni eshitib, bizning qadirdonimiz, qadirdon vatandoshimiz bizga savol beribdilarki, SMB DXXdan bugungi DXX, SMB MXXdan bugungi DXX nimasi bilan farq qiladi? Deb savol beribdilar. O'rinli savol. Buni juda ko'p o'quvchilar bu savolni juda ko'p o'quvchilar berishi mumkin va bu savol juda ko'plarni bugun qiziqtirib turibdi. Bu yopiq idora bugun qanday ishlayotgani albatta bu yopiq, bu sir. Bu idora o'z faoliyati haqida uning matbuot xizmati biz mana shu ishlarni qilyapmiz deb gapirishni yoqtirmaydi, ehtimol ularning spetsifikasidan kelib chiqqanda bu to'g'ridir. Yopiq idora yopiq bo'lish kerak. Maxfiy idora maxfiy bo'lish kerak. Lekin men jurnalist sifatida yaqinda Toshkentga borib bir oy bu idorani faoliyati bilan bevosita shug'ullanib tanishib kelgan jurnalist sifatida bu idora bugun tamomila kechagi idoradan farq qilishini, tamomila boshqa vazifalar bilan shug'ullanayotganligini, ya'ni o'tgan idora, o'tgan davrda odamlarni poyini qirqish, hur fikrni bo'g'ish, yo'q joydan jinoyat sodir qilish, vahima bilan davlat rahbarini xayolini qochirib, yo'q joydan dushman yaratish bilan shug'ullangan bo'lsa, bugun bu idora tamomila yangi o'zining professional vazifalari bilan shug'ullanayotganligini men jurnalist sifatida guvohi bo'ldim. Umuman bir qiziq holat xavfsizlik idorasiga, maxfiy idoraga aloqadorligini, bu idora faoliyatidan tanishligini juda ko'plar yashirib yurishadi. Lekin men hamisha ochiq-oydin gapiraman. Nima uchun? Maxfiy idora bilan faoliyatini odam yashiradi qachonki u maxfiy idoraga qo'shilib maxfiy ishlar bilan shug'ullansa. U ayta olmaydi maxfiy idoraga aloqadorligini. Maxfiy ishlarni qila olmaydi keyin. Men hech qachon hayotim davomida hech kim bilan, hech qaysi idora bilan maxfiy ishlar qilmaganman. Shuning uchun ham men Karimov davrida ham, Shavkat Mirziyoyev davrida ham, Inoyatov davrida ham, Ixtiyor Abdullayev davrida ham hamisha yuzim yorug', hamisha o'z so'zimni dadil aytib kelyapman. Shu ma'noda davlat xavfsizlik xizmati idorasi haqida, uning kechagi kuni va buguni haqida gapirishga menda bu gaplardan tashqari ma'naviy huquq ham bor. Bu nima degani? Inson qachon ma'naviy huquqqa ega bo'ladi? U yoki bu soha haqida gapirishga. Mening ma'naviy huquqim borligi shundan iboratki, men jurnalist sifatida xavfsizlik xizmati idorasining oldingi faoliyatini shafqatsizlik bilan surunkali tarzda tanqid va tahlil qilib kelganman. Faktlar, dalillar, ma'lumotlar, ishonchli nimalar bilan, faktlar bilan. Yana bir marta takrorlayman. Dalillar, faktlar, guvohliklar,
ma'lumotlar bilan va o'z ismi familiyamni yozib yozganman. Rustam Inoyatovning siyosiy portretiga sharh nomli maqolalar to'plamini o'qisangiz juda ko'p sirru asrorlardan bu idoraga oid, uning jinoiy faoliyatiga oid, Rustam Rasulovning studentlik yillaridagi hayotidan to uni yirik bir davlatning yirik xavfsizlik idorasi rahbari bo'lgunga qadar bosib o'tgan faoliyatini men yillarga bo'lib, bosqichlarga bo'lib, davrlarga bo'lib tahlil va tadqiq qilib chiqqanman. Marhamat. Hozir meni dasturim tugaganidan keyin bemalol kompyuteringizga kirib, dunyo o'zbeklarini ochsangiz, arxivda hamma materiallar turibdi. Kimdir menga dunyo o'zbeklarini ocholmayman dedi. Bekor gap. Yandex'da dunyo o'zbeklari O'zbekistonda bemalol ochilyapti. Hamma qo'l telefonlarida ko'rish mumkin. Agar ochilmasa, proxy juda oson. Agar uni ham yopa olmasangiz, istagan kompyuterni tushungan bir odamga murojaat qilsangiz, sizning qo'l telefoningizda yoki mana bu kompyuteringizda Ismat Xushovning dunyo o'zbeklarini bir umr yopilmay ochilib turadigan qilib berishi bu problema emas. Agar ana o'sha nimaga kirib, dunyo o'zbeklariga kirib, hali Islom Karimov barhayot bo'lib, O'zbekistonni hukmdori bo'lib turgan paytda, hali Rustam Inoyatov general polkovnik bo'lib, xavfsizlik idorasiga, SMBga, MXXga raislik qilib turgan o'sha suronli, shonli, shavkatli, sharafli kunlarini, kunlarida yozilgan Ismat Xushovning maqolalarini o'qisangiz, ha, bu jurnalist rostdan ham bu idoraning kechagi va bugungi kuni haqida gapirishga ma'naviy haqqi bor ekan deb siz ham iymon keltirishingiz, ishonch bilan aytishingiz mumkin. Demak, aziz do'stlar, men savolga javob bermay aylantirsam, boshqacha fikrga borishingiz mumkin. Men idora haqida, biz yaqinda bu idorani kasb bayramini nishonlash kuni belgilandi Senat tomonidan. Bilasiz, ana shu bo'yicha men bir maxsus davlat xavfsizlik xizmati nima uchun o'z kasb bayramini mana shu kunda, yangi bir kunda nishonlash kerak degan mavzuda gapirganda, men bu idoraning kechagi va buguni haqida batafsil hikoya qilaman. Lekin bugun o'sha Mirza Anvar akani gaplaridan kelib chiqib, nima farqi bor u idora bilan bu idorani? Juda katta farqi bor. Bitta misol aytib, men bugungi dasturni tugataman. Bobomurod Abdullayev hibsga olindi. Usmon Haqnazarov nomi bilan xavfsizlik idorasini sistematik tarzda tanqid qilib kelgan jasoratli o'zbek jurnalisti Bobomurod Abdullayev. Kechagi SMBdan bugungi SMBning farqi nimada degan savolingizga javob berib aytmoqchimanki, agar kechagi SMB omon bo'lganida Bobomurod Abdullayev bugun omon bo'lmasdi. Umuman u tirik qolmasdi. Uni qamoqdan, hibsdan o'ligi kelib chiqardi yoki umuman bir umr hibsda qolib ketardi. Shafqatsiz qismat kutardi uni. Agar kechagi SMB hayot bo'lganida. Bugungi davlat xavfsizlik xizmati borligi uchun ham Bobomurod Abdullayev ozodlikka chiqarildi. Mana sizga bitta misol bilan men javob beraman. Ortiqcha gapirish bu yerda befoyda. Men Bobomurod Abdullayev bilan 2 kun suhbat qildim. Uni mana dasturimizda qo'ydim videosini. Men u bilan 2 kun birga bo'lib ko'p gaplashdim. U Shavkat Mirziyoyevdan, Davlat xavfsizlik xizmati raisi Ixtiyor Abdullayevdan bir umr qarzdorman. Bir umr men ana shularning xizmatidaman deb aytdi. Ana shuni bilib qo'yingiz. Ismat Xushovni Davlat xavfsizlik xizmatini maddohlik maqtashda, unga maddohlik qilishda xuddi prezident Mirziyoyevga
maddohlik qilgandek davlat xavfsizlik xizmatini maqtayapti deb juda ko'p gap so'zlar qulog'imga chalinadi. O'zimga ham yozishdi bir ikkita muttahamlar. Nima uchun biz davlat xavfsizlik xizmatini maqtamasligimiz kerak? Qachonki bu davlat xavfsizlik xizmati kechagi xavfsizlik idorasidan tamomila farq qilib bugun o'zbek xalqi tomon yuz burgan bo'lsa, nega biz uni maqtamasligimiz kerak? Nima uchun Ixtiyor Baxtiyorovich Abdullayev bu idorani rahbari sifatida 24 soat prezidentning adolat uchun, diyonat uchun olib borayotgan siyosatini qo'llab-quvvatlab mana shu idora faoliyatida tatbiq etayotgan ekan. Bugun O'zbekistonda nohaqliklarni tiklash borasida bu idora olib borayotgan matonatli mehnat bu ulay-bulay odam dosh berolmaydi bugun. Bu idora xodimlari bugun xotin bola chaqasini ko'rmay 24 soat vatan uchun, O'zbekiston uchun, O'zbekistonning yangi imiji uchun uning daxlsizligi va uning xavfsizligi chegaralarining daxlsizligi uchun tinim bilmay mehnat qilyapti. Ularni boshqa juda ko'p sohalarda amalga oshirayotgan ishlarini biz hali bo'lib konkret misollar bilan juda ko'p hikoya qilamiz. Demak, Mirza Anvar akaning savoliga javob shuki, bu bir qism javob. Hali mening javobim juda ko'p davom etadi. Bobo Murod Abdullayev masalasini yodga olsangiz, SMB bilan, DXX bilan, MXX bilan bugungi DXXni farqini o'zingiz ham anglab yetasiz. Va Bobo Murod Abdullayev bugun o'zbek jurnalistikasida o'ziga xos bir jasorat timsoli bo'lib qoldi. U menga aytdi: "Meni hayotimni, keyingi umrimni yashashimda Shavkat Mirziyoyev va mana shu idorani bugungi rahbarini xizmati beqiyos" deb aytdi. Men buni bugun ikkinchi marotaba takrorlayapman. Bu gaplarimga yana qo'shimcha ma'lumotlarni bu gaplarimdan bilishni istaganlar bizni mana shu dasturlarimiz ostida YouTube'dagi Ismat Xushov kanalida Bobomurod Abdullayev bilan qilgan suhbatimizni bemalol ko'rishlar mumkin. Aziz do'stlar, siz ro'parosa 45 minut bo'ldi. Kanadaning Toronto shahridan jurnalist Ismat Xushovning mustaqil jurnalistning mualliflik dasturini tomosha qildingiz. Biz bugun qo'limizdan kelganicha O'zbekistondagi va dunyodagi eng muhim sodir bo'lgan voqea va hodisalarga o'z munosabatimizni bildirdik. Keyingi dasturlarimizda ko'rishish uchun xayrlashamiz, lekin hozir men bu dastur tugaganidan keyin menga savol yuborganlarni savollariga javob beraman. Yarim soat yoki 20 minut. Demak, xayrlashamiz, omon bo'ling aziz do'stlarim.